Assalomu alaykum hurmatli YouTube obunachilar. Bugungi videorolikimiz Urganch shahrida Novostroyka yangi dom hurmatli obunachilar. 5 qavatli binoning 4 va 5 qavatlarida 2 xonali, har bir xonadoni 76 metr kvadratdan 152 kvadrat metr, ikkita 2 xonali kvartira sotiladi hurmatli obunachilar. Kadastr hujjati bir ikkisiniki, lekin addenni girib yashasangizlar bo'ladi. Eshikning ham ikkisi podyezddan ochilgan hurmatli obunachilar. Lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, ina doğrumuzda Mehribon atelyasi, Kolobok do'kon, girgan yerda ina hurmatli obunachilar. Yonimizda bolalar o'yingohi, parkovka hamma mavjud. Esa hurmatli obunachilar, 4-5 etajimizga qarab kutarlamiz. Enang podyezlari hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, yana 4-etajimizga yetib keldik. İçanları bilan danışıp chiqamiz. 76 kvadrat metr hurmatli obunachilar. 5-etajam 76 kvadrat metr. Общий 152 kvadrat metr. Birimiz hojatxona. Birimiz kuxni. Yanımızda balkonu var. Gaz girib turibdi, suv kanalizatsiyalar tayyor, toklar ham girib turibdi. Bu yerda spalnyamiz, detskiy. Doğrumuz sanuzel, yanımız zal hurmatli obunachilar. Berimizde 5-etaja kutiladigan lestnitsa joyimiz. Xohlovchilar ochib berib, ikkisini bir qo'shsangizlar ham bo'ladi. 4-5 bir sotiladi hurmatli obunachilar. 4-etaj 76, 5-etaj 76, общий kvadrat metri 152 kvadrat metr. Narxi 550 million so'm hurmatli obunachilar. Kvadrat metri arzon tushib turibdi. Videorolikimiz yoqqan bo'lsa, podpisatsiya bosib qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rayman. Keyingi roliklarda görüşguncha sog' salomat bo'ling.